Akalar, 100 mingta layk yig'lik, kontent bombasi. Pahlavon Nima edi? Abduqodir, Abduqodir. Abduqodir futbol jinni fakinishterini keldi. Ey, buldozer keldi. Tak Toshkentga yetib keldi. Mana mana akalar, Abduqodir aka mana futbolda legenda. Ibo, sharmanda qilma. Mana Abduqodir. Прикол Bu qildim. debdi nima? Kamaz 100 mingta, 100 mingta. Birinchi o'rinda turibmiz. Husanov kelyapti, do'stlar. Ho! Kel, ukajonim, birga ketamiz. Ibo, tuz rul. Jinni gap bilan gapirib qo'yasiz. Okey. Va ishxonang mana shu yerda, tusha qol. Abdurahmon aka bobnilida lekin borku. Ukajonim, birga ketamiz. Эксклюзивный jigar ajiotaj yomon bo'lyapti. Hozir jinni narsa bo'ladi. Abduqodir Husanov o'zi ham koma ketib qolsa kerak. Okey, 100 mingta layk qilaylik, давай. Ibo, sharmanda qilma, o'tir. Voy, voy, Ibo, bu yelikki qanaqasi? Bu okey. Bu Aha. bu okey. Bu jinnisi okey bu. Abduqodir ukam, tabriklayman. 20 yoshli bola. Ukajonim, bizadan Abdushisanga keramika, бронеплёнка, тонировка, полик, чехол, освежитель, влажный salfetkalar o'zimdan ukajonim. Eng yaxshi tomoni aytaymi? Mana shu enoq moylari ham Abdushisanga ukam, Arab amirligini moyi. Klimat tanlamaydigan moy. Mana shu mashinangga gelik vaganga qo'yamiz, xo'pmi? Okey, men ham reklamamni aytavering. Gapir, gapir Ibo bo'laqa. Ey, mana bu Silverstone Doppler Pro именно radar detektori bor-u, mendan sizga sovg'a. Ko'rsatib, ko'rsatib Ibo. Mana, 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 jigar, mana ko'rib olinglar. Ey, bucha umuman помех bermaydi. Buni hozir konkurenti yo'q. Jinnisi fakinishterini mana shu sizga, okey. Uka, ukam gapirib beradi. Ukajonim, mana shuni qo'yib beramiz. Gelivaganiga установка qilib beramiz, bo'ptimi? Nima deysan, Ibo? Azizlar, juda ham эксклюзивный videolar faqat bizda. Kuzatishda davom etinglar. Abduqodir Husanov ovqatlanyapti. Jinnisi. Ey, ukajonim, mana shu hasblarni o'zi bilan okalar qilishadi. Tashqariga chiqib bitta video olamiz. Ibo, gapir, gapir. Okey, gol urganingizdan keyin bitta Ibrohim avtoturingni bering. Bo'ldi, qilinglar, aka. Sartaroshga video qo'yib yubordi. Nima aloqasi bor uni? Uka, abjag'ing chiqarib qo'yma, aralashma. Ovqat yesin. Ma o'zim ukam bo'ladi. Ol ukajonim, qo'chqorim o'zim. O, eksklyuziv. U, mandarin yeyapti. Давай, давай. Akalar, layk bosamiz. Azizlar, dunyo yulduzlariga reklama berish xohlasanglar, Abdurahmon Fazilov profiliga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Reklamani enasini chiqargandan birgalikda ko'rsatamiz. Fakinishterini aka. Ey, voy. Abduqodir ukajonim, san yaxshi ko'radigan American Surprise shirinliklari. Abdurahmon aka, bo'ldi-da, тренировка qilsangizgina. Tushunmadim. Bir boshini yorib qo'yingmi kecha olib, nima deyapsan? Bu mani ukam bo'ladi, yoshligidan taniyman. Qatligini? Toshkentlik. Ana, jahonlar bilan birga o'ynagansan futbol. Ukam, san yaxshi ko'rgan shirinlik mana. Bu yangi chiqqan biskviti. Man gapiriy, okey, Abduqodir aka, mana bu originali bo'ladi. Mana bu yerda pechati bor, ko'ryapsizmi? Faqat mana shunisidan olsangiz pul chiqadi. Hozir dollarlar ham chiqyapti, jigar. Hali oxirgi videoni 100 ga qilib yuboraylik, jigar. Hey, hey, boshqa turmagin, qoch yoqqa. Okeylar, ishonmayotganlar bo'lsa mana ochib ko'rsatamiz. Ukajonim, mana qara, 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 buni yegan, buni oh, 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 dirkillab turishini qara. Ol, ol. 50 ming. Ol, ukajonim, ol. Bo'ldi-da, bo'ldi-da. Kim ekan? Keling aka. Voy, xalatda jinnisi-yu. Abdurahmon akani chaqirib yuboring. Mani uyimda Abdurahmon aka nima qiladi? Voy, u ana yotibdilar-yu. Endi oshirib yubordinglar lekin. Jav darajada bezmasmanmi? Bahodir Jalol.